اول اب كله تكاد اخذ كل هذا يرق رارك ماذا كلمت ولاردان بالار بار امان اوزن روزغار Dünyada şunday can nazik açık sözler var ki, can caninden otip gidede. Aynıysa bunu farzendlerin etse. O'shanda ko'rsatuvimiz qahramoni bekorga qo'liga arqon olib, joniga qasd qilishni o'ylamagan edi. Chunki u o'z uyida begona edi. Biz mahallamizda mana o'sha Rizoga degan odam mana shu yerda men 40 yildan beri turgan bo'lsam, 30 yildan ortiq taniyman bu odamni. Mehnatkash, quruvchi bo'lgan. Ayollari o'tib ketgan, lekin bu ota-bola o'zaro kelisholmay qolishdi. Ota bola emas, kelin ham. Yana bittaga ko'payishdik. Eh, dunyo. Jumboqlaringni hech yecholmadim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, doda? Yaxshi o'tiribsizmi? Yangi gazeta keldi. Zerikib qolmasligingiz uchun o'qib o'tiring, ho? Yaqinda dam olishga boramiz. Xumson buloqqa, dam olish maskaniga. Xo'p? Kiyimlaringiz yaxshimi? Yuvishga berdingizmi? Yaxshi o'tiring, zerikmang. 30 yil bo'lgan bo'lsa ishlaganimga, har xil taqdirlarim bilan kelib qolgan otaxon, onaxonlarni guvohi bo'lganmanda. Uyda quruq non bilan choy ichsa ham, baba farzandlarini oldida o'tirganga kelmaydi. Bular baba farzandlarini, nevaralarini qumsab yashaydi. Ko'zlari mayiz tortib turadi. Biz qancha ularni ko'nglini olishga harakat qilamiz. Dam olishlarga olib boramiz, sayohatlarga olib boramiz. Men oshxonadagilar yaxshi ularni ko'ngliga qarab, xohlagan taomini pishirib berishadi. Lekinchi ularni baba ko'zi mayiz tortib turaveradi-da. Bir umr uyini qumsab yashaydi bular, bolalarini qumsab yashaydi. Ko'rsatuvimiz qahramonining kasbi quruvchi. Uzoq yillar mana shu sohada halol mehnat qilib, ro'zg'orini tebratdi. Turmush o'rtog'i bilan 5 farzandni oq yuvib, oq tarab, yemay yedirib, kiymay kiydirib, voyaga yetkazdi. Kasbli, hunarli qildi. Samarqandning rayonida restoran qurdim. Hali internet zamirini qurdim. Men ko'p joylarda qurdim. Mana oxiri endi o'zim yo'lda qoldim. Shunaqa bo'ladi ekan. Ha, tinchlikmi onasi? Ishdan kelsam ham tinchlik yo'q. Hali ovqatini qil, hali kirini yuv. Nima bo'ldi? Tushuntiribroq gapirgin. Dadangiz hamma joyi rasvo qildilar. Vannaga kirib bo'lmaydi. Ovozini sal pastlatib gapir. Eshitib qoladi ham demaysan. Eshitdi, eshitar. Menga nima? Sen bilan men yashab turgan mana bu uy ham o'sha dadamni nomida. Jonimga tegib ketdi hammasi. Hamma joyi qo'l qilib tashamay, hammam rasvo qiladi. Sen bilan farzandlarimizni uylantirib, kelinlar qo'lidan bir piyola choy ichishni, nabiralarimizning qo'llaridan tutib bog'chaga, maktabga olib borishni orzu qilmaganmidik? Xotinim o'lib ketdi-da, o'lmaganda bunday qilmadi dedim, qadrim, zo'r edi xotinim, men mazorga borib turaman. Xotin yo'q, значит, dunyo tamom bo'ldi.
Dediğim münasebetimiz kaldı. Keyin bir xil paytlarda navaralari o'yga kirib bir xil narsalarni olib qo'yarkan. Neysan, tiyasan, man narsamga deb janjallan bo'lgan. 5 ta baladan bittasi ham kelmaydi. Kelib bitta bola kelib so'ramaydi, otam qanday deb. Kelinlik qiz ham kelib so'ramaydi, hech kim so'ramaydi. Ana katta qizim bir chaqirsak, nima chaqirsin deydi. Assalomu alaykum ota. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Bir narsa bo'yicha maslahatlashib olishimiz kerak. Xo'sh. Endi ota, bu akalarim, opalarim mana 7-8 oy bo'ldi. Sizdan bir xabar ham olay demaydi ya. Ha, endi hammani o'ziga yarasha tashvishi bor o'g'lim. Mayli. Endi ularni hovli joylari bor, bola chaqasi bor. Otadan xabar olishga vaqtlari ham yo'q shekilli. Sizga qarayotgan shu keliningiz bilan men bo'lib qoldim. Rahmat, umridan baraka topsin. Shu sizdan bir narsani iltimos qilib kelgan edim. Xo'sh. Ko'zingiz ochiqligida shu uy joylarni meni yoki nabirangiz nomiga o'tkazib bersangiz tinch bo'larmidi deyman-da. Ha. Shunaqa de. Dushanba kuni keliningiz, nabirangiz siz boshchiligingizda notariusga boramiz. To'yxonani kvartira oldim. O'shani unday bunday qildim. Ata qo'l qo'yaman. Qo'y qo'yin ba'zan pratsiya qilaman deb qo'l qo'ysam, u domni o'ziga aylantirib qo'ydi. Zokani ozgina qaysarliklari ham bor edi. Biz aytdik, to'g'ri, farzandlaringni hozir o'yin kulgi qiladigan. Bir xilda farzandlaridan yetishmovchilik bo'lgani uchun menga buni yordamlashsin, buni yordamlashsin degani pensiyadan bermadigan kunlari ham bo'lgan. Axir man deydi farzandlarim, man ham deydi tirikchilan, u o'g'li mashina haydardi. Shu mashina haydab yurganda bir xilda qiynalib, shtraflar yutishgan paytlari bo'lgan. Gapirishganmanda shunda aytgan, men ozgina narsa so'rayman, pul so'rayman deganda odam bermadilar. Men ham qiynu, men ishlamasam bo'lmasa oilam boqishim kerak. Shu narsalar ham sekin-sekin bu katta janjallarga olib keldi-da. Oxir oqibat Rizoga chidamadi. Bizni to'xtatdik, qiynadik, orasiga aralashdik. Farzandlari ham bu narsaga yaxshi e'tibor beramadi. Biz qaynota qaynonaning xizmatini qizlardan da a'lo bajargan kelinlar, o'g'ildan ham yaqinroq bo'lgan kuyovlarni ko'rganmiz. Ammo ko'rsatuvimiz qahramoni kelin emas, qiz bo'ladi deya yaxshi niyatlar bilan qilgan kelini. O'zing tuzumisan, bolalaring yaxshimi? Rahmat, yurishibdi, menikilar ham. Ha, bugun uyda edim. Kelin. Dam olib turish kerak-ku. Nimasini aytasan? Ko'rsharmiz bir. Hojatxona quploq ekan. Hozir o'zim qilib boraman, xo'p? Bo'pti, xo'p, mayli. Hojatxona yopiq bo'lsa, ana tashqariga chiqing. Qaro odamga hech narsa qilmaydi. Sabr. To'yifdan chiqarmadim. Maydadan suvdan chiqsam, aynadan bankan to'kaman. Shunday joyga keldim, bilmi, uydan ketishga ilojim qolmadi. Shunday yashadim. Kelin, choynakdagi shu suvni qaynatib olay. Nuqul ovqat qilgan paytim choy ichkingiz kelib qoladi. Ovqatim pishsin, keyin choyingizni qo'yaverasiz. Rizakani kelinlari qariya otaga ozgina e'tiborsizlik qilib, ularni qariyalar uyiga joylashtirishgan edi. Rizakani uydan chiqarganlarda qoldirmoqchi bo'lganmiz uylarida. Lekin kelini o'sha yerda o'g'li navaralaridan birgalikda chiqarishni qattiyan turib olishgan. Mana bu Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi mahalla. Ko'rsatuvimiz qahramoni mana shu mahallada istiqomat qilgan.
Mana shu ko'chalardan farzandlarini oldiniga bog'chaga, keyin esa maktabga kuzatib, bo'yi bo'yiga tenglashayotganini ko'rib shodlangan, ularning kelajagi borasida shirin orzular qilgan. Keyin esa mana bu o'rindiqqa o'tirib, ularning bir og'iz shirin so'ziga zor bo'lgan. Har qalay Rizo Abubullayev bilan uzoq yillar devor darmiyon qo'shni bo'lgan va bugun qahramonimizni iliq gaplar bilan eslagan qo'ni qo'shnilari kechagi kunlarni shunday eslashdi. Bu bog' ya'ni Rizokani bog'i Shota Valoy degan qo'shnilariga topshirib, bu bog'ni yana ham obod qildi. Mana hozir bizda ko'p shotli bolalar, yosh bolalar ayniqsa chiqib shotda oromgoh dam oladi. Shotda o'tiradi. Mana kechqurun o'tirib choy poy qilishadi. Yaxshi taomlar tayyorlashadi. Hamma kim bo'lsa qattiq uchrashamiz, Rizokani bog'ida uchrashamiz. Demoqchimanki, onam bu yerdan baribir turmayotgan bo'lsa ham, lekin o'zidan yaxshi nom qoldirgan. Rizo Abubullayev mana shu ko'p qavatli uyda istiqomat qilgan. Aslida bu uy unga halol mehnatlari evaziga berilgan edi. Farzandlari bilan uchrashish va suhbatlashish maqsadida eshikni taqillatdik. Uyda kimdir bormi? Tushunmadim. Sizlarga nima kerak? Bobongizni nima uchun Saxovat uyiga ketgani haqida suhbatlashmoqchi edik. Men dadam va oyimlarning ishlariga aralashmayman. Здравствуйте. Здравствуйте. Берите, пожалуйста. А? Я в камеру ничего говорить не могу. Qaynotangiz bilan nima uchun kelisha olmay qoldingiz? U har doim bizning yashashimizga xalaqit berardi. Ko'pincha o'g'li pensiyasidan ro'zg'orga yordam berishini so'rasa, bermay janjal qilardi. Bizga yordamlashishni xohlamasdi. Men ularning janjallariga aslo aralashmaganman. Kelini unga kun bermagan deyshtdi. Yana bir bor aytaman. Men ota va o'g'il o'rtasidagi janjallarga aralashmaganman. Nomidagi uyni ham o'z xohishi bilan o'g'lining nomiga o'tkazib bergan. Biz majburlamaganmiz. Undan keyin keksalar saxovat uyiga ham o'z xohishi bilan ketgan. Otaxon farzandlari bilan yashashni istaydi. Qaynotamning mening turmush o'rtog'imdan boshqa yana 4 nafar farzandi bor. Ana ular uylariga olib ketsin. Meni kichkina nabiram bor. U turmush o'rtog'im va qaynotamning janjallarini ko'rib ulg'aysa, albatta tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. O'zingizni ham farzandlaringiz ko'chaga haydayotgan ekan. To'g'ri, men turmush o'rtog'im va qizlarim ustidan mahalla raisiga shikoyat bilan chiqdim. Biroq hozir men ular bilan yarashib oldim. O'ylaymanki, bu boshqa takrorlanmaydi. O'zi aslida ham shunday. Inson o'z xatosini tan olavermaydi. Kelin qaynotasini o'z xohishi bilan ketgan desa, qaynota uydan chiqib ketishimga majbur qilgan deydi. Nabira esa mening hech narsadan xabarim yo'q deb qutulib qo'ya qoladi. Dunyoning ishlarini qarangki, bugun xonadon kelinini ham o'z farzandlari uydan chiqarib yuborish harakatida. Bugungi kunda hozir bu oilada hali muammo tinchigani yo'q. Mana endi qaytar dunyo deganlardek bugungi kunda o'sha qizlari, ya'ni Rizakan nevaralari, o'sha haydab chiqargan kelinni o'zini shaxsan ikkita qizi onasini uydan haydab chiqarishyapti. Kuni kecha bizlar mahallamizga kelib murojaat qilgandilar, ularga o'sha vaqtda bo'lgan narsalarni azgina keltirib o'tdik. Bir vaqtlar shu ishlar bo'lgan edi. O'zingiz shu qaynatingizga be'tiborlik qilib, shu uydan haydab chiqargan edingiz. Hozir mana qariyalar uyida shu inson yashayaptilar, shu yoshligiga kirib. Lekin shu muammo oxir bir kuni o'zingizga qaytishni bilganmi deysizsek, u ayol bilmadim deb aytdi. Xalqimizda otangga cho'p otsang, bolang tosh otar degan maqol yuradi. Balki sizning mana shu holatga tushishingizga ota-onangizga qilgan muomalangiz sababdir. Ota-onangizni xafa qilmaganmisiz? Adam ham 80 asib o'ldi ketdi otam. Ayam otamga qaraganmi, men bilan turgandi-ku. Men bilan turgan. Nonni atama endi ayama baqmadan kimga beraman? Kimga beraman uni? Ularga yetdi. Ular to'ysa, men rozi bo'laman. To'ymasa, men rozi bo'lmayman. Men ham xudo ham rozi qilmayman. Bu yerda o'zingizni qanday his qilyapsiz? Mana xudoga yashaymizmi? Davlat qaraydi. Hamma narsa bor. Yo'q narsa yo'q. Farzandlaringizni uyingizga olib ketishini xohlaysizmi? Uyimni bari o'zaga yarim turaymi? Bergan naniga kerak yo'q.
Ben madem nam verdi, nanım yedi dedim. Bir de hamazı var o, devlet veriyordu. Beş de balan basayı, atası yedirtirse. Üçümüz kıyıp gidiyordu. Men otasiz o'sganman. Otamning vafotidan so'ng tug'ilganman. Butun umr qumsab kelganman shu insonni ko'rmasam. Chunki otalik mehrini ko'rgan emasman. Otamning qumsashim nashlarmi? U quvonchli kunlarda, g'amgin kunlarda emas. Har doim har daqiqa, har nafas olishimda menga yetmaydi bu inson. Yetmaydi. Yetgan emas. Va umrim oxirigacha ana shu armon bilan o'taman. Men buni juda yaxshi bilaman. Bu yerdagi yotgan oilasi bor ota-onalar sen farzandlariga mehr bergan, sog'lig'ini bergan, quvvatini bergan. Kerak bo'lsa jonini ham berishga tayyor bo'lgan. Chunki o'zbek xalqi bolajon xalq bo'ladi. Bekordan bekorga chirog'i xonadonim kim desang jonim bolam derman. Ko'zimning nuri shaksizdir. Chiroq bog'nim bolam derman. Ishon do'stim, bahorim shu, bu gulshandan holim shu. Butun umrimga bog'lim shu. Chiroqbonim bolam derman degan ota-ona qariganida farzandlari tirik bo'lsa ham mana bu yerga olib kelib joylashtirilgan. Qani u farzandni xonadonini boli, qani u farzandni xonadonini chirog'i bo'lgani. Bunaqa farzandlar u xonadonni boli emas, zahari tuni, g'amgini, fojiasi-ku. Bolam, seni ranjitgan bo'lsam, noshud, keksa otangni kechir. Keksaygach, qush uyqusi bo'lib qolarkan. Yana de, har kecha bir xil tush ko'raman. Onang yoniga chorlaydi. Yana necha kun umrim qoldi bilmayman. Ammo seni so'nggi bor bo'lsa-da ko'rsam, didoringga to'ysam deyman.